alfavit tartibi bo'yicha mamlakatlarni ingliz tilida ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. A harfiga ingliz tilida mana bitta mamlakatni ayting. Argentina. Argentina. Молодец. B harfiga ingliz tilida mamlakat. Belgiya. Ingliz tilida. Brazil. Brazil. Молодец. C harfiga ingliz tilida mamlakat. Croatia. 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 Okay, good. Молодец. I harfiga angliyskida mamlakat, strana. Ayting. England. Молодец, молодец, молодец. Ketdik. F harfiga ingliz tilida mamlakat. Frankfurt. Ha? Frankfurt. Yo'q, mamlakat, strana. Bilasiz, bir esning. Ana, yordam beraman. F R, ikkinchi harf R. Ketdi. France. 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 Молодец. Yanisiz. G. G harfiga ingliz tilida mamlakat. Germany. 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 Молодец, молодец. Ustozlar, assalomu alaykum. Assalom. H harfiga ingliz tilida mamlakat. Hungary. Yes. Siz. I harfiga ingliz tilida mamlakat. Mamlakat? Ireland maybe. Ireland. K harfiga angliyskida ingliz tilida mamlakat. K. Kenya. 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 Yana. Korea. Abdulboz Qorming. J harfiga ingliz tilida mamlakat. Japan zavodi yo'qlar. Jamaica. Endi navbat sizga. Alfabetda keyingi keladigan harfga, L harfiga ingliz tilida mamlakatni izohlarda yozib qoldiring va ushbu videomiz 1000 ta like yersa, videoni keyingi bo'limini chiqazamiz.